O'zbekiston hukumati Kanadaga mehnat migrantlarini yuborishi mumkin. Kelgusida pandemiya bilan bog'liq vaziyat yaxshilanganidan so'ng O'zbekistonda Kanada viza markazining ochilishi rejalashtirilmoqda. Bu markazlarda fuqarolar uchun immigratsion hujjatlarni to'g'ri rasmiylashtirish bo'yicha webinarlar o'tkaziladi. Shu orqali ko'ngillilar uchun Kanada vizasi berilishi yengillashtirilishi mumkin. Aytish joizki, Kanadada fransuz tilida so'zlashuvchi migrantlarga talab yuqori ekanligini inobatga olgan holda mehnat migrantlariga fransuz tilini o'rganish tavsiya etiladi. Qoyil bunaqasi bo'lmagan. Termiz shahrida 6 nafar egzak, 4 qiz, 2 o'g'il tug'ildi. Bu O'zbekiston uchun rekord ko'rsatkich. Ayni shunday mavzuda bugun ijtimoiy tarmoqlarda xabarlar tarqaldi. Chaqaloqlarning eng jajjisi 890 gram, eng kattasi 1.3 kg. Ota-ona 5 nafar chaqaloq kutayotganda 6-inchisi surpriz bo'ldi. Vaqtimizga hammasi rejadagidek kechdi. Faqat 6-inchi chaqaloq o'g'il bola biz uchun haqiqiy sovg'a bo'ldi, deydi tug'ruqxona shifokori. Chaqaloqlar sun'iy nafas olish kamerasiga joylashtirilgan egzaklarning onasi o'zini yaxshi his etmoqda. Bu so'zlar 6 nafar chaqaloq tug'ilishi bo'yicha tarqatilgan xabardan aks etgan va ijtimoiy tarmoqlarda ham bu xabarni eshitib barcha quvondi. Chaqaloqlarga uzoq umr tilandi, ammo haqiqatan ham Termizda 6 nafar chaqaloq dunyoga keldimi? Surxondaryo viloyati perinatal markazi vakillari ushbu xabarga quyidagicha izoh berishdi. Termiz shahrida, Surxondaryo viloyatida 6 nafar egzak tug'ilganligi to'g'risidagi ma'lumotlar, axborotlar umuman yolg'on. Bizning viloyat perinatal markazimizda yaqin orada bunaqa egzaklar dunyoga kelmagan. Mana Surxondaryo viloyati bo'yicha ham Termiz shahri va yaqin tumanlardan bunaqa egzaklar tug'ilganligi qayd etilmagan. Faqatgina bizning viloyat perinatal markazimizga viloyat bo'yicha barcha tumanlardan egzaklar, muddatidan oldin tug'iladigan chaqaloqlar hamda onasida bo'lgan har xil kasalliklar bilan og'irlashgan akusherlik anamnez bilan bo'lgan onalar kelib mana shu yerda farzand ko'rishadi. Yana bir fake xabar kecha tarqaldi. Go'yoki To'dako'l sohilidan yirik mavjudot topilgan. Uning tasvirlari esa ijtimoiy tarmoqlar orqali keng tarqaldi. Mazkur xabar yuzasidan Navoiy viloyati ekologiya boshqarmasi vakillari ma'lumot berishdi. Navoiy viloyatining To'dako'l sohilida yirik mavjudot aniqlandi degan ma'lumotga, axborotga bizlar quyidagilarni ma'lum qilamizki, bu bizlarning mutaxassislarimiz tomonidan o'rganilganda bu mavjudot emasligi aniqlandi. U qamarbaliq balig'i ekanligini bizlar munosabat bildirib, keng ijtimoiy tarmoqlarga axborot tarqatdik. Bizlar o'sha To'dako'ldagi inspektorlarimizga bog'langanda bunaqa baliq qayd etilmaganini bizga ma'lumot sifatida aytdi.